xalqimiz orasida echkiga jon qayg'usi, qassobga pul qayg'usi singari ibratomiz so'z bor. To'g'ri aytilgan gap. Joriy yilning 5-iyul kuni haydovchi voyaga yetmagan bolani avtomashina boshqaruviga o'tkazib, harakatlanib yurganda Payariq tumani hududida yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan ushlandi. Buni qarangki, voyaga yetmagan, haydovchilik guvohnomasi bo'lmagan yangi shofyor ozgina otib ham olgan ekan. Alkotester yordamida mazkur holat aniqlandi va ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. 2022 yil 5-iyul kuni Payariq tumani hududida ushbu avtomashina haydovchisi voyaga yetmagan hamda boshqarish huquqiga ega bo'lmagan 3-chi atriyat yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatib tekshirilganda mazkur holat aniqlanib, tegishlilik bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, Payariq tuman jinoyat ishlari bo'yicha sudiga chora ko'rishlik uchun yuborilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Payariq tumani sudi tomonidan mazkur ish ko'rib chiqildi. Spirtli ichimlik ichgan yangi shofyor ham, unga boshqaruvni bergan transport vositasi egasi ham jazoga tortildi. Hujjatlarni ko'rib chiqib qaror qiladi. Shakarboy Behruz Nuralo'g'li, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131 modda 2-chi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda ayblanib topilsa, unga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 33 moddasini qo'llab, bazaviy hisoblash miqdorini 25 barobar miqdorda 7500 so'm miqdorda jarima jazosi tayinlansin. Abdurashidov Farruh Inatovli, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131 modda 3-chi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir etganlikda ayblanib topilsa, unga 2 yil muddatga transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilib, bazaviy hisoblash miqdorida 25 barobar miqdorda 7500 so'm miqdorda jarima jazosi tayinlansin. Ko'rdingiz, ikkovga ham bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobari darajasida jarima qo'llanildi va avtomobil egasiga qo'shimcha 2 yil muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etish jazosi ham tayinlandi. Jo'ralar bilan cho'milishga bordik va cho'milishda ozgina spirtli ichimlik ichdik. Keyin qaytishda akam Abdurash Farruh mashinasida qaytdik. Keyin mashinani so'radim. Qo'lga so'raganim bu yerda haydab ketib turdik, yo'lda gaya ushlab oldim. Keyin spirtli ichimlik ichganimizni tekshirib bilib qoldi. Keyin bayonnoma tuzdi va mashinani stenkaga qo'ydi. Qani shunday pushaymanmi? Boshqa haydamaymi mashina? Kechiringlar, boshqa takrorlamayman. Hamza ham mashinamni so'radi. Xolijonim qo'ymadi. Qo'yd desam ham yo'ldagi xodimlar bor desam qo'ymadi. Aka 100 metr ayda, 100 metr ayda. Keyin xayr, hech kim bo'lmasa deb bergandim. Afsuski, o'shada dey xodimlarimiz ishlab oldi. Diğer hanımlar bunu içkenliğine anıklaştı. Bayanlara tutup kol koydu. Kıyan içinde bu şey mi onunla? Maşına bir yerde açtı. Hem ayrıca bir oknavanda ilk kim girişe tıkıldı. Biror kişiye avtomobil boshqaruvini berishning o'ziga xos tartib qoidasi bor. Unga amal qilmadingizmi? Demak, jazoga loyiqsiz. Biz andisha qilamiz. Shu inson xafa bo'lmasin deb. Oxir oqibat ko'pchilik xafa bo'lishiga to'g'ri keladi. Ehtiyot bo'ling, tartibni buzmang.